agar kim ro'za savobini to'la olishlikni xohlasa unda sunnatda kelgan amallarni bajarishga haris bo'lishi kerak ro'zani sunnat amallari bulardir bir yutum suv bilan bo'lsada saharlikni tong otish paytigacha kechiktirishdir nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek saharlik taomi barakadir uni tark etmanglar hech bo'lmasa bir yutum suv ichinglar chunki Alloh va uni farishtalari saharlik qiluvchilar haqqiga duo qilurlar shom namoziga azon aytayotgan paytida shoshilib yangi pishgan ho'l xurmo ya'ni rutob bilan og'izni ochish sunnatdir agar u bo'lmasa quruq xurmo ya'ni tamir bilan agar u ham bo'lmasa suv bilan ochadi ro'zasini ochganidan so'ng shu duoni o'qisa sunnatdir chanqoq ketdi tomirlar xo'llandi va inshaalloh ajr sobit bo'ldi ro'zadorga iftorlik qilib berishlik ham sunnatdir hadisda kelganidek kim bir ro'zadorga iftorlik bersa unga o'sha ro'zadorning ajricha ajr acır bo'ladi ularning ajrlaridan biror narsa zarracha kamaymaydi yana ramazonda umra qilishlik haj amaliga teng bo'ladi degan hadis ham kelgan ro'zador kunduz kuni duo qilishligi quron tilovat qilishligi va boshqa yaxshi amallar bilan mashg'ul bo'lishligi kerak bo'ladi bu oy iymonni kuchaytirishlik va jannatga erishishlik va do'zaxdan yiroqlashishlikka bir fursatdir nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek ramazon oyini topib magfirat qilinmagan kishining burni yerga ishqalansin ya'ni xor bo'lsin